Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan men, Arka va Espob. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi videorolikimiz yana shu talab istaklarыңizga binoan Bahodir ukamizni qassobxonasini olib borishga harakat qilamiz. Oqshom gigant o'kiz chiqargan edik. Ko'pchiligingiz ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ko'rmaganlar bo'lsa, bemalol o'tib ko'raverishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Shu o'kizimiz so'ygan ekan, necha kilo kelibdi? Shular haqida, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni yorib berishga harakat qilamiz. Videorolikimizga befarq bo'lmang. Arzimas mehnatimiz qadrlab videorolikimizga обязательно Enjerinden like'ını basıp bu videorolikimizni tonish bilishingizga jo'natib qo'ysangizlar, videorolikimiz keyinroq tarqashini o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar. Klientlarimiz ham kelib turibdilar yana. O'tiribdilar ham, xudo xohlasa. Necha kilo yegan ekan? So'raymiz hozir, xudo xohlasa. Necha kilo keldi ukam? 520 kilo. 520 kilo go'sht berdi, xudo xohlasa. Молодец. 10 kilo var. 10 kilo. U yo'q chiqmabdi undan bundan. Yine böyle. He. Ya toza Yine. gap yo'q. Hisob. Qoyil. Go'sht ham qop-qora ekan buni, ha? Zo'r. Ajoyib ekan lekin. O'zi mazali bo'ladi. He? O'zi Bahodir o'zi mazali bo'ladi. Ajoyib inson. Men yine shuni maqtashlik ham go'sht olaman men. He. 20 kişi var. Ozodalik, pokizalik birinchi o'rinda turadi bunda. Prizda oshib kelasiz axir yana. Elbette gelemen. Hem yolları teyiz, ajoyib qila, hem bir qo'llarida bir perchatkali, ozodalik birinchi o'rinda turadi-ku, bilasizlar. Avan. Hamma sharoit bor. Siyeklar ham bir chiroyli stanokda kesib beradi. Мясорубка lar ham как положено toza ayna. Yaltirab turibdi mo'jiza. Men dim havas qilamayotgan ishlarga gap yo'q. To'g'ri emasmi? Молодец, молодец. Xalqqa xizmat qilishdan charchamavchi bo'lgani shu. Ajoyib, dim zo'r. Biza nima desam bo'ladi, yaxshi taassurotdamiz. 22 kilo var. Bu somsalı qo'yasiz bu. Ajoyib. Xomonday xon somsalı bu. Ajoyib o'kiz go'shinden mazali o'z beraman. Ağamız ham senden oladi unda. Ha, muhammad Inish ağamız yine. Xon somsani bilasizlarmi? Muhammondagi. Ha, xon somsa. Xon somsa. Muhammondagi. Go'sht oladiganlar bu yerda Ina. ha, ajoyib bor. Hisob. Eski go'sht. Ina. Молодец, молодец. Ağamız somsa yegan shu. Ağamızı ko'rmagan edik. Yine bir sababchi bo'ldi ağamız ham. 24. Tamam 24 kilo. Almaysa. Hisob. Ajoyib. Gap yo'q. Bir gram suyak yo'q. Lahim deydi buni. Hisob. Qop-qora ekan lekin go'sht. Действительно, obunachilar. Dim ajoyib ekan. Bag'ram top-toza ekan, a? Свежий bor. Assalomu alaykum. Hadi baba. Assalomu alaykum. Hoji bor. Assalomu alaykum. Baba, chaqqanmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Falan. Boringiz yaxshi. Vallahi şükür. Hoji boy, keling, o'tirib. Yurtun elin nesini? Nefesine Kerak siz. Amin. Amin. Aram Yurtumuzda tinchligimiz, sog'lik, salomatlik, rizqini Alloh taolo Xudoyim mo'l etsin. Shu yigitlarga ham Xudoyim ishlari o'ngidan kelsin, hamma vaqtda yo'qchilik bo'lsin. Hech qachon urush bo'lmasin. Alloh. Iloyim. Salomat bo'ling. Boringiz yaxshi, Hoji buva. Молодец. Bizlar ham dunyoga Xon somsaga boraverasizlar yine. Bahodir ukam bizni oladi ekan. Hisob, boringiz yaxshi. Bag'ir bilan inek, uzum qo'ydim. Bolalar Ina. Uzum uchun. Man uzum uchun ama kerak boshlasang o'ngishsin. Abi, hammasi voyaga yetgandan keyin niyasi endi bular, baba? Pensiya chiqib turibmi? Hey? Hammasi shunda gap. Qarab bo'lsin. Prezidentimizga odamlar Sog' bo'ling. ishlab ham ko'p topiladi. Ishlaydi. Ha, молодец. Rahmat. Tinchlik bo'lsa hammasi bo'ladi. Gap tinchlikda. Salomat bo'ling. Bundan ortiq zamon deyapti. bo'ldi. Ijod chiqaribdi. Go'sht, go'sht. Stanok ham lekin soriyoq kesgan edi deganmiz, zig'latib, ha? Gap yo'q ekan. Soriyoq kesgan. Demak, bir qo'ylarda hozir chapqirganda qilib. Avang? Kestirib ajoyib urug' chiqmaydi, narsa chiqmaydi, ajoyib ketadi. Ha. Bu chiroy chiqadi. O qadar mazali bo'ladi-da u baribir. Ha. Yaxshi, sog' bo'linglar. Yaxshi, salomat bo'ling. Jiba muborak. Yozdirib qo'yibman, qo'yib beraymi? Go'shti lekin действительно qap-qora ekan. Shon o'tib baravar ekan. Bunga qaranglar. Falan. Gap yo'q go'sha. A, свежий dan bozon bilan. Ina. 10 kilo yog' berdi dedi. 520 kilo go'sht. A? Gömme sömme qatira beradi. Tayyor tursa bu yaxshilar. Buni shunday deymi? Qadr bersang yaxshi-ku. Ibodatdan Ana endi go'shtdan ham da. Go'sht o'zidan ham oddiy. Tushadi. Bu 50-60 so'mlik tamamlar. Bu. Vah. Ben yo'rta to'g'risi o'zgartirdim neyerni. Bütün şu ukamni olib o'tman hozir go'shidan. To'g'risini aytaman, qachiradan gap yo'q ha. Muhammad aka. Bo'ldi, ajoyib. Boshini ishda Bahodir, misni 300 bo'lsa, shu 520 kilo bilan go'sht bersa nechal yog' chiqqan bo'ladi? Bizamiz mis mezara 50 kilo. 50 kilo. Jarayga 500 kilo molda indamay berar. Общий. Ha. 200 dollar, 90, 110. Bo'ldi. Beshdan birini bergandan shunda bu, xudo xohlasa. go'sht olib keldim. İstanbul. Ben hozir yomon tashlab beraman. Bu yerda buncha xizmatlar ham yo'lga qo'yilgan ekan. Xolos ekan. Avo. To'g'ri atirib beraverasan. Temirlan bu ukamiz bo'lmasa. Avo. Uzcard desalar, Humo desalar. Kelaverasizlar xudo xohlasa. Aa. Dürbün bulamadı ikisi. Aa. Sünger yo'qmi to'g'risini? Iliklama? Bor, nima bu? Katta singa keldi. Mana gapni o'zi. Kam 3 kilo keladi. Satana qarang, satana. 225. Barakatli yana. 520 kilo keldi endi, ha? Ana u necha bo'lib keladi? Yarim tonna. 730. Shunda 750, 950. Go'sha qarang. Mana Singa qarang. Baholar ham taqlida harom. Bor narsa. Zo'r. Normal. Ma go'sht berasan do'stim, men mehmon kelmadi. Qisqasini olmasin ekan bering. Turing. Beradi. 200 million olib beraman. Ne kadar çon ekan o'zi ham keldik. Kadr arkasida turaverasiz, kelavering. Issida durmanglar, quyosh ham chiqdi axirchi. Azon bilan yana. 250. Hurmatli obunachilar, videorolikimizni uzib olib turganlarimiz uchun hammangizdan uzr so'raymiz. Ayollar yeb turgan edi, hurmatli obunachilar. To'g'ri tushunasizlar, ularni syomka qilib bo'lmaydi axir. Shuning uchun kadrimizni uzib olib turganlarimiz, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa ertaga ham katta bir o'kiz so'yiladi, nasib. Kelaverasizlar, xudo xohlasa o'kiz go'shidan yeyman degan yurtdoshimiz bo'lgan bo'lsa, ukamiz yana ekranda ukamiz telefon raqamlarini qo'yib o'tganmiz, qarab bo'lsin. Aloqaga chiqib, gaplashib kelaverasizlar. Mana. Suzmaniki bu. Suzma, ha? Yap yarog'niki. Ha. Osh markazi. Osh markazi. Iso. Ular ham bedaladi ekan. Ular ham palov yig'latadi ekan lekin. Mishak bilan shahar. Assalomu alaykum. Gayn ekan, bola. Rejamat tutku. Oy. Paket 10 kilo paket. 10 kilosi nereden beramiz? Qo'yasin. Ko'proq qanada? To'xtamal mana bular ne bo'ladi endi? Xo'p, esa hurmatli obunachilar, shu bilan bugungi videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videorolikimiz uchun odam ko'rganlar uchun hammangizga kattakon rahmat. Keyingi videorolikda, keyingi efirlarda ko'rishguncha hammani ishini muvaffaqiyat tilaymiz. Safarda yurganlar oilalaringiz borini to'lib toshib kelib, to'ylarni qilish, inomarkani sotib olib haydash, joylarni solish nasib ro'za aylasin. Go'sht kerak bo'lsa kelaverasizlar, yuqorida aytib o'tganimizdek, ertaga ham xudo xohlasa katta gigant o'kiz so'yiladi xudo xohlasa.